Art and Science. Art and Science. Akademik Ilhom Ismoilovich Sodiqov 1964-yil 26-oktyabrda Qo'qon shahrida tug'ilgan. 1986-yilda Toshkent davlat universitetining kimyo fakultetini imtiyozli diplom bilan tamomlagan. O'sha yiliyoq O'zbekiston Fanlar akademiyasi Yadro fizikasi institutiga muhandis lavozimida ishga qabul qilinib, butun mehnat faoliyatini aynan shu institutda turli lavozimlarda olib borgan. 2020-yil fevral oyida Ilhom Sodiqov O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Yadro fizikasi instituti direktori etib tayinlangan. Ilhom Sodiqov rahbarligida va bevosita ishtirokida sobiq uran konlari hududlari va atom elektr stansiyasi qurilishi uchun mo'ljallangan hududlarda radiatsion monitoring ishlari olib borilgan. Ilhom Ismoilovich Sodiqovning ilmida 4 ta xalqaro va 7 ta respublika ilmiy loyihalariga rahbarlik qilgan. 2005-2014 yillarda Britaniyaning yopiq yadro shaharlari hamkorligi CNCP dasturining O'zbekistondagi koordinatori bo'lgan. Uning rahbarligida 23 ta ilmiy va biznes loyihalar amalga oshirilgan. CNCP dasturi doirasida respublikaga 1,5 million funt sterlingdan ortiq investitsiya jalb etilgan. 8 ta ishlab chiqarish sexi va 100 ga yaqin ish o'rni yaratilgan. Akademik Ilhom Ismoilovich Sodiqovning ilmiy maktabi amaliy yadro fizikasi, jumladan yadro tahlili, radioizotop mahsulotlarini ishlab chiqarish va yadro reaktorlar fizikasi sohalarini qamrab oladi. Uning rahbarligida 5 nafar fan doktori va 3 nafar fan nomzodi ilmiy ishlarni himoya qilgan. Ilmiy va ma'muriy faoliyatidagi xizmatlari, xalqaro hamkorlikni rivojlantirishdagi hissasi uchun Ilhom Sodiqov Shuhrat medali, Atom energetikasi va sanoat faxriylarining xalqaro ittifoqi medali, O'zbekiston Konstitutsiyasining 25 yilligi, O'zbekiston Fanlar akademiyasining 80 yilligi ko'krak nishonlari, Rossiya davlat korporatsiyasi Rosatomning atom sohasida xalqaro hamkorlik uchun mukofoti hamda Yaponiya parlamenti mukofoti bilan taqdirlangan. Yangi radiatsiya bo'lishi umuman mumkin emas. Yadro reaktorimizni binosining ichida ham o'sha hozirgi kunda ruxsat etilgan doza 0.3 mikrosievert soat bo'ladigan bo'lsa, 0.18, 0.16 dan ortiq kamdan kam bo'ladi deyarli bo'lmaydi. Shu normaga ham normaning yarmiga chiqishi mumkin. Texnik generator deb qidiruvga bersangiz, shunda chiqqan paytda Wikipediyadan ko'rish bo'yicha birinchi Sovet texnik generatori 1986-yilda Tomskda ishlab chiqarilgan do'stlar. Vaholanki bizda 78-yilda ishlab chiqarilgan. 8 yil oldin O'zbekistonda chiqish boshlagan, aytaman 80-yilda eksportda bo'ladi. Radioizotop mahsulotlarni ishlab chiqarish ham o'tkazilyapti shu reaktorda. Bu kichkina laboratoriya miqyosida emas, O'zbekistonda butun talabini, o'sha mahsulotlarga bo'lgan talabini qondirish bilan birga yana 14 ta mamlakatga eksport ham qilyapmiz bu mahsulotlarimizni. Yetarli. Mana hozirgi kunda yadro tibbiyotida 300 taga yaqin radiofarmatsevtik, har xil radiofarmatsevtik preparatlar ishlatilyapti. 30 dan ortiq patentlarimiz bor aynan shu radiofarmatsevtika sohasida. Rak kasali bilan kasallanganda ularda nurlanadigan gamma pushkada Cobalt 60 ishlatiladi. Uni energiyasi 2 xil energiyalik nur chiqazadi, 1173 va 1232. O'rtacha 1250 kiloelektron voltlik energiya chiqazadi. Demak, texnisini gamma nurining energiyasi 9 barobar, 10 barobar kam zararli. Endi O'zbekistonda hozir 6 ta klinika shu bizni texnik generatori bilan, texnik radioaktiv texnik bilan tashxis qo'yish yo'lga qo'yilgan. Bu organik moddalarning vazifasi izotopni kerakli organga olib borib berish. Transport vositasi hisoblanadi. Taksist o'tadi, transport vositasi shuni kiritgan payt o'ziga biriktirib oladi izotopni. O'sha joyga olib borib yig'adi kerakli joyga. Izotopga kiritiladigan organik moddalar
21 xil hozirgi kunda biz institutimizda shunaqangi vosita bor. Masalan, taqqoslab ko'radigan bo'lsak, Qozog'istonda hozirgi kunda 3 ta yoki 4 ta shunaqangi nabor bor. Holbuki hozirgi kunda bizni chiqazayotgan yo'l 125 dunyodagi eng qimmat hisoblanadi. Biz bir yilda hozirgi kunda 3200 kg atrofida mahsulot chiqaryapmiz. 60 dan ortiq mahsulotlar ishlab chiqaryapmiz. Dori vositalarini ishlab chiqarishlar ichida. Ba'zi mahsulotlar bo'yicha dunyoda yetakchi hisoblanamiz. Masalan, yod 125 radioizotopini ishlab chiqarish bo'yicha institutimiz hozir butun dunyoda ishlab chiqarilayotgan mana shu mahsulotni 80% bizning institutimizda ishlab chiqariladi. Endi 3-renessans to'g'risida gapirar ekanmiz. Bu iborani birinchi marta Prezidentimiz Shavkat Miromonovich ishlatdilar 21-yilda. Lekin shundan boshlanyapti deb aytishimiz mumkin. 3-renessansda shu prezidentimiz ko'tarib chiqqanlaridan keyin. Chunki bungacha bu to'g'rida hech qachon hech qanaqa so'z ham yuritilmagan edi, fikr ham bo'lmagan edi. Shunaqangi bir fikrni berishdi, shu iborani ishlatishdi. Va bunda biz 3-renessansni poydevorini qurishimiz kerak degan iborani aytishgani, demak bu hozir biz boshlab hali kelajakda shuni yaratamiz, quramiz. Shunga tayyorgarlik, hozir tayyorlanishimiz kerak degan fikrni olg'a surishdi. Demak, shu paytdan boshlanyapti. Hali biz hozir renessansni quryapmiz yoki qurdik deb ayta olmaymiz. Bu kelajakda bo'lishi kerak bo'lgan narsa deb tushunishimiz mumkin. Renessans o'zi nima? Renessans bu uyg'onish davrini boshlash deb tushunaman men. Mana shu davr shu 2017-yillardan boshlanyapti deb aytishim mumkin meni shaxsiy fikrim. Nimaga? Chunki mana shu davrgacha O'zbekiston mana 1991-yili mustaqil bo'lgan bo'lsa, mustaqillikdan keyin juda ko'tarinki ruh bo'ldi. Biz mana mustaqil bo'ldik, endi juda ham zo'r yashab ketamiz, hamma joy yaxshi bo'ladi degan fikrlar bilan mustaqillikka kirishib bordik. Lekin shu birinchi yillarda ancha qiyinchiliklarga ham duch kelindi. Iqtisodiy jihatdan ayniqsa juda katta qiyinchiliklar bo'ldi. Eslaringizda bo'lsa, shu 90-yillarning boshlarida talon sistemasiga o'tildi. Strukturizatsiya qilish bo'yicha shu qaror chiqdi-da, shuning asosida bular hammasi tiklandi. Shundan boshlab Fanlar akademiyasini qayta tiklash, agar joiz topilsa renessansni deb aytishimiz mumkin. Boshdan ish boshlandi. Shuning uchun ham aytamanki, 17-yildan boshlab renessansni boshlanish davri deb qarashimiz mumkin. Albatta bu yaqin kelajakda o'zini hosilini beradi deb umid qilamiz. Chunki bir emas, ikki emas, o'nlab institutlar qayta tashkil qilindi va 12 ta institut qolgan Fanlar akademiyasi hozirgi kunda 18 ta muassasani o'ziga birlashtirib turibdi. Mana shularning hammasi O'zbekistonda yangi O'zbekistonni boshlanish davri, uyg'onish davri deb qarashimiz mumkin bo'lgan. Mana shu 2016-2017-yildan boshlandi deb qarashimiz mumkin. Men shaxsan shunday fikrdaman. O'zbekistonda fizikani, xususan yadro fizikasini boshlanishi 1930-yillarda o'rtalari, oxirlaridan boshlab O'zbekistonda shu yadro fizikasi yo'nalishlari bilan shug'ullanish boshlandi. Bunda birinchi ishlar asosan kosmik nurlarni tadqiq qilish, yuqori baland tog'lik hududlarda laboratoriyalar tashkil etib, o'sha yerda yuqori baland joylarda havoning zichligi kam bo'lganligi uchun kosmik nurlar yetib qolishi kamroq bo'lgan. Shu yerda biz O'zbekiston sharoitida shunday tadqiqotlarni olib borish ancha qulay bo'lganligi uchun shu yo'nalish ancha yaxshi rivojlangan edi. Birinchi Cherenkov detektorlari qo'yildi O'zbekistonda va shu tadqiqotlarni amalga oshirish paytida o'zbekistonlik fizik olimlarimiz Ubay Aripov, Sharipov, Sodiq Azimovich, Azimovlarni boshchiligidagi ilmiy guruhlar shu yerda o'zlarining ilmiy ishlarini olib borishgan. Shundan
boshlangan O'zbekistonda yadro fizikasini yana rivojlanishi deb qarashimiz mumkin. 1943-yilda O'zbekistonda Fanlar akademiyasi tashkil qilindi. Urush davrida bu yerga ko'p aholi Sovet davlatini shu Yevropa qismidan evakuatsiya qilib kelgan paytda shunda ko'pgina institutlar, olimlar ham evakuatsiya bo'lib shu yerga kelgan. Shular bilan ishtirokida O'zbekistonda 43-yili noyabr oyida Fanlar akademiyasi tashkil qilingan paytda shu bilan bir vaqtda Fizika texnika instituti ham tashkil qilindi. Mana shu Fizika texnika institutini qoshida ilmiy guruhda shu kosmik nurlar bilan shug'ullanuvchi yadro fizikasi mutaxassislari ham o'zlarini faoliyatlarini olib borishgan. 40-yillar oxirlari 50-yillar boshiga kelib bu anchagina yaxshi rivojlangan maktabga aylandi. Ko'pgina olimlar bu bilan shug'ullanishni boshladi va 50-yillarning boshlarida akademik Kurchatov va Xariton O'zbekistonga bir necha marta tashrif buyurishib, Toshkent, Samarqand, Buxoro viloyatlarida bo'lishgan va o'sha yerda O'zbekistonda yadro fizikasi yo'nalishida olib borilayotgan ishlarni o'rganishib chiqishgan paytda ular mana shu maktablarni ko'rib, O'zbekistonda hozir yadro fizikasini rivojlanish darajasi yetarli darajada bor va bu yerda yadro fizikasi institutini tashkil qilishga qandaydir zamin yaratilgan degan fikrga kelib 50-yillarda o'rtalari 54-yil oxiri 55-yil boshida 55-yil mart oyida adashmasam ministrlar совetiga dokladnoy xat bilan murojaat qilishadi va rozilik berilib unga shu O'zbekistonda yadro fizikasi institutini tashkil qilish kerak degan qaror qabul qilinadi va 1956-yilda O'zbekistonda yadro fizikasi instituti tashkil qilindi. 59-yilda sentyabr oyida yadro reaktori, birinchi tadqiqot yadro reaktori, Markaziy Osiyodagi birinchi yadro reaktori qurib ishga tushiriladi. Birinchi fizikaviy fizический pusk deymiz. 9-sentyabr kuni 59-yilda ishga tushirildi. Institutda bunaqangi radiatsiya bo'lishi umuman mumkin emas. Yadro reaktorimizni binosining ichida ham o'sha hozirgi kunda ruxsat etilgan doza 0.3 mikrozivit soat bo'ladigan bo'lsa 0.18 0.16 dan ortiq kamdan kam bo'ladi deyarli bo'lmaydi. Shu normaga ham normani yarmiga chiqishi mumkin. Mana kelinglar, ko'ringlar institutga reaktorda dozimetrni qo'llaringizga berib qo'yamiz, o'lchab ko'rishlaringiz mumkin. Hech qanaqangi bitta anaqamiz yo'q. Yaponlarning o'zi kelib bir necha marta kelib reaktorimizga kirib ishini ko'rib ketishdi. Juda qiziqish bildirishadi. Yaqinda xitoyliklar kelib ko'rib ketdi reaktorimizni. O'shanda qilayotgan ishlarimizni gapirib berdik. 2 kundan keyin men o'sha delegatsiyada tarjimon bo'lib yurgan xitoylik olim, fizik, lekin rus tilini yaxshi bilar ekan, tarjimonlik qilib yurganda, keyin u bilan uchrashdim, aytayapti. Rahbarimiz bizni shu uchrashuvdan keyin rosa urishdi. Qaranglar, bir dona kichkinagina reaktor bilan shuncha ishlarni qilibdi. Dunyodagi ishlab chiqarilayotgan yodni 80%ni, fosforda 60%ni shu institutda bitta reaktorda olar ekan. Xitoyda nechta reaktor bor? O'nlab reaktorlar bor. Bunga nisbatan quvvati qancha katta bo'lgan reaktorlar. Nimaga bizda shunaqa narsalar yo'q? Rosa bizni urishdi deb aytayapti. Mana shunaqa ishlar mana institutda olib borilyapti, xudo xolasa. Atom reaktori hali aytgandek 59-yil ishga tushirilgan paytda u 2 megawatt quvvatlik reaktor bo'lgan. Lekin 70-yillarda 71-78-yillar orasida u modernizatsiya qilinib 2 megawattdan 10 megawattga ko'tarildi quvvati. 5 barobar oshirildi. Shundan keyin albatta neytronlar oqimi ham oshdi va buning natijasida radioizotop mahsulotlarni ishlab chiqarish imkoniyati paydo bo'ldi. Va 76-yilda institut qoshida o'sha sobiq ittifoqda birinchi radiopreparat degan radioizotop mahsulotlar farmatsevtikada, ya'ni radiofarmatsevtik mahsulotlar ishlab chiqaradigan, yadro tibbiyotida ishlatiladigan mahsulotlar ishlab chiqaradigan birinchi radiopreparat degan tashkilot tashkil qilindi. Korxona
Bu korxona asosan demak shu radioizotop mahsulotlarini olib, ularni yordamida radiofarmatsevtik preparatlar ishlab chiqarish bilan shug'ullanardi. Shu 76-yil tashkil qilingandan keyin 2 yil o'tiboq birinchi mahsuloti texnetsi generatorini ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. O'zimizda texnologiyasini yaratilib, o'zimizda ishlab chiqarish boshlandi va 80-yillarda birinchi marta o'zi Polshaga eksport ham qilish boshlangan bu mahsulotni. Agar siz Wikipediyaga kirib texnetsi generatori deb qidiruvga bersangiz, shunda chiqqan paytda Wikipediyadan yozib qo'yish bo'yicha birinchi sovet texnetsi generatori 1986-yilda Tomskda ishlab chiqarilgan deb yozib qo'yibdi. Vaholanki bizda 78-yil ishlab chiqarilgan. Bundan 8 yil oldin O'zbekistonda chiqish boshlagan, aytyapman 80-yilda eksport ham qilardik. Endi hozirgi kunda mana shu reaktorda, yadro reaktorining bazasida institutdagi faoliyat ko'rsatayotgan 14 ta laboratoriyadan 8 tasi o'zining ilmiy tadqiqot ishlarini olib boryapti. O'sha laboratoriyalarda fundamental va amaliy tadqiqotlari bilan birgalikda managa aytganimdek radioizotop mahsulotlarni ishlab chiqarish ham o'tkazilyapti shu reaktorda. To'g'ridan to'g'ri bevosita ishlab chiqarish bilan bog'liq. Bu kichkina laboratoriya miqyosida emas. O'zbekistonda butun talabini shu mahsulotlarga bo'lgan talabini qondirish bilan birga yana dunyoning 14 ta mamlakatiga eksport ham qilyapmiz bu mahsulotlarimizni. Yetarli miqdorda ishlab chiqara olamiz hozirgi kunda. U nima mahsulotlar? Bular asosan demak shu hali aytganim birinchi ishlab chiqargan mahsulotimiz texnetsi generatori. Bu turli xil kasalliklarni tashxis qo'yishda ishlatiladigan radio farmatsevtik vosita hisoblanadi, tashxis vositasi, diagnostik preparat hisoblanadi. Mana hozirgi kunda yadro tibbiyotida 300 taga yaqin radiofarmatsevtik har xil radiofarmatsevtik preparatlar ishlatilyapti. Shularni yordamida o'tkazilayotgan shu 300 ta preparat yordamida o'tkazilayotgan hamma muolajalarni 100% olsak, bitta texnetsi generatori bilan o'tkazilayotgan muolajalar shuni 80% tashkil qiladi. 300 tadan ichidan bir donasi 80% tashkil qiladi. Demak, bu eng ko'p ishlatiladigan, eng universal vositalardan bittasi. Oyoqdan boshgacha bo'lgan tanani butun hamma organini tashxis qilish imkoniyatini beradigan, shunda ishlatiladigan vosita hozirgi kunda. Uni kasalliklarini hammasini men sanab o'ta olmayman. Vaqtimiz yetmasa kerak, qanaqa kasalliklarni tashxis qilsa bo'ladi. Diagnostika asosan diagnostikada ishlatiladi. Bu molibden 99 degan biz izotopni olamizda, o'sha molibden 99 izotopi parchalanish natijasida texnetsi degan yangi izotopni hosil qiladi. Bunaqa izotop tabiatda yo'q. O'zi tabiiy emas, bu sun'iy olingan, eng birinchi sun'iy izotop deb qarashimiz mumkin texnetsini. Shu molibdenni parchalanishdan hosil bo'lyapti. U nimaga shunchalik ko'p ishlatilyapti universal? Juda ham bir ajoyib xususiyatlarni o'zida jamlagan. Birinchidan, uni yarim yumush davri atiga 6 soat. 6 soatda har 6 soatda 2 martadan kamayib borib, masalan deylik 1 sutkadan keyin uni miqdori 2/4 darajasi 16 marta kamayadi. 60 soat bo'lsa 3 sutkadan keyin 1000 barobar kamayib ketadi. O'z-o'zidan parchalanib yo'qib ketadi organizmda. Bu bir tomoni. Ikkinchi tomoni, uni chiqazayotgan gamma nuri bitta energiyalik 140 kiloelektronvoltga teng bo'lgan energiya chiqazadi. Kichkina energiya. Masalan, saraton, rak kasali bilan kasallanganda ularda nurlanadigan gamma pushkada Cobalt 60 ishlatiladi. Uni energiyasi 2 xil energiyalik nur chiqazadi. 1173 va 1332. O'rtacha 1250 kiloelektronvoltlik energiya chiqazadi. Demak, nimani texnetsini gamma nurining energiyasi 9 barobar, 10 barobar kam. Shuning uchun u atrof to'qimalarni kam zararlaydi. Energiyasi kichkina bo'lgan, lekin u organizmdan kiritilgandan keyin tashqariga nuri chiqib, uni sintillyasion detektorlar, gamma kamera yordamida ko'rish imkoniyatini bera olishga yetarli. Shuning uchun o'zi juda ko'p ishlatiladi. Uni o'zini ishlatib bo'lmaydi. Texnetsi kirgizganingizdan keyin bo'ldi, yuraveradi ichida.
uni o'sha kerakli organga yetkazib olib borish uchun ma'lum dori vositalari bor. Masalan, deylik, bitta dori vositasini shu texnitsini biriktirilganda, u texnitsini olib borib jigarga yig'adi. Venadan yuboriladigan eritma ko'rinishida. Bitta dori vositasi jigarga yig'sa, ikkinchisi buyrakka yig'adi, uchinchisi taloqqa yig'adi, to'rtinchisi bosh miyaga, qon tomirlarda qonga, limfa tugunlariga, endokrin sistemalarda bezlarga yig'ilishini ta'minlaydigan har xil 21 xil hozirgi kunda biz institutimizda shunaqangi vosita bor. Masalan, taqqoslab ko'radigan bo'lsak, Qozog'istonda hozirgi kunda 3 ta yoki 4 ta shunaqangi nabori bor. Izotopga kiritiladigan organik moddalar. Bu organik moddalarning vazifasi izotopni kerakli organga olib borib berish. Transport vositasi hisoblanadi, taksist. Taksist o'tadi, transport vositasi shuni kiritgan payt o'ziga biriktirib oladi izotopni. O'sha joyga olib borib yig'adi, kerakli joyga. Bu yerda yig'ilgan izotop o'zidan nur sochib turganda uni keyin biz detektorlar bilan qator krugovoy aylantirib qo'yilgan bir necha 10 tadan bir necha 100 tagacha detektor qo'yilgan gamma kameralar bor. Shunga kiritilgan paytda haligi chiqayotgan nurini ular butun hamma tomondan aylanasiga 3D o'lchamda suratini oladida, keyin siz ekranga qo'yib aylantirib, o'sha pochkani ichida qanaqadir bez o'tiribdi, o'sha bezga u yig'ilgan bo'lsa, uni shaklini, o'lchamini, qanday turganini hammasini ko'rish mumkin bo'ladi, diagnostika qilib. Undan keyin jarrohlik bo'ladimi, davolash, boshqa davolash usuli bo'ladimi, to'g'rilab aniq davolash mumkin bo'ladi. Endi O'zbekistonda hozir 6 ta klinika shu bizni texnitsi generatori bilan, texnitsi radioaktiv texnitsi bilan tashxis qo'yish yo'lga qo'yilgan, shu gamma kamerasi bor bo'lgan klinikalardagina bu ishni qilish mumkin. Shuning uchun hamma joyda bor emas. Endi hammasini o'zini o'rni bor, MRTni, MCKTni va texnitsi bilan tashxis qo'yishda va adnofotonniy kompyuterli tomografiya deyiladi. Usulda yoki bo'lmasa mana PET tomografiyasi bor, pozitron emission tomografiya, u yo'lda hammasini o'zini o'rni bor. Aniqlik darajasi bor. Kasalliklarda qaysi kasallikni qanday aniqlash darajasi bor. Vizualizatsiya deydi, shuni ko'ra olish imkoniyati bor, ko'rsatib berish. Bu yerda shunisi borki, shu qanaqadir o'zgarish bo'lganidan siz taxmin qilib emas, aniq ko'z bilan ko'rib, yorug' sochilib turgan nurdan aniq ko'rish mumkin bo'ladi. Shuning uchun bu aniqligi yuqori va erta aniqlash imkoniyati yuqori. Ranniy diagnostika deydi. Hali boshqa usullar bilan umuman ko'rib bo'lmaydigan daraja bo'lgan paytda ham shu usul bilan sezgirlik juda ham yuqori bo'lganligi uchun endi boshlanish davrida shuni aniqlash imkoniyatini beradi. Bu shu kasallikni davolash imkoniyatini, shansini juda ham oshiradi. Albatta, birorta bir dori vositasi klinikada sinovdan o'tkazmasdan klinikagacha doklinический deydi, klinik tadqiqotlarni o'tkazmasdan turib ruxsat berilmaydi ishlatishga. Masalan, albatta klinikalarda tekshirilgan. Avval biz doklinik tadqiqotlarni sichqonlarda, quyonlarda, hayvonlarda o'tkaziladi. Uni o'zimizda institutimizda o'tkazib mumkin. Kunigina shu texnitsi generatori bo'yicha bir xodimimiz doktorlik dissertatsiyasini taqdim qildi, taqdimoti bo'ldi. Shunda xuddi shu savolni berishdi, aytayapti, mana bizning xodimlarimiz bemalol tomirga, hayvonda sichqonni ham tomiriga tusha oladi. Shuni qilib o'zimiz o'rganamiz, shu organlarni keyin olib alohida qilib ko'rib tadqiqot o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Shu biz ishlab chiqargan dorimiz haqiqatda o'sha yerga olib boryaptimi, necha foiz boryapti, necha foiz bormayapti, qanchasi o'ziga biriktirib olyapti texnitsini, qanchasi yo'q, labilniy qolib ketgan, birikmagan texnitsi qanchani tashkil qiladi, bularni hammasi tadqiqot qilingan. Albatta ularni avval hamma tadqiqotlarni qilib bo'lib, keyin klinikada bevosita shu bemorlardan o'zlari ixtiyori bilan bo'lgan insonlarda bemorlarda shuni tadqiqot o'tkazib, sinovdan o'tkazib, keyin massiviy ishlatilishga chiqariladi.
hozirgi kunda biz 60dan ortiq mahsulotlar ishlab chiqaryapmiz. Dori vositalarini ishlab chiqariladi ishda. Soni ba'zi mahsulotlar bo'yicha dunyoda yetakchi hisoblanamiz. Masalan, yod 125 radioizotopini ishlab chiqarish bo'yicha institutimiz hozir butun dunyoda ishlab chiqarilayotgan mana shu mahsulotni 80% bizning institutimizda ishlab chiqariladi. Biz monopolistmiz. Hali aytganim, institutda bekitamiz degan paytda reaktorimiz to'xtaydi deganda MAGATEdan xat yozishgan Vazirlar Mahkamasiga. Shu institut to'xtatilmasin. Hozirgi kunda mana shu dunyoning 80% shu institut chiqyapti. Agar bu bekilsa, butun dunyo bo'yicha yod 125 ta tanqisligi defitsit paydo bo'ladi. Juda ko'p kasallarimiz dorisiz qoladi. Shuning uchun to'xtatib turinglar shu jarayonni. Biz bir nechta reaktorlarni shunga tayyorlab olaylik degan ma'noda xat kelgan. Lekin u xat ta'sir ko'rsatmadi. Shavkat Mirziyoyev bir og'iz so'zlari bilan qayta tiklanib ketdi. Lekin mana shunday hol bo'lgan 80%. Ko'pchilik o'sha adashib ketdi deb o'ylashadi. Masalan, fosfor 32 radioizotopini 60%ni chiqazamiz hozirgi kunda. Dunyo bo'yicha chiqazadigan miqdorini. O'sha Buxoro shahrida o'tgan yili adrat tibbiyoti bo'yicha konferensiya bo'lgan paytda Bezon Sadiqovich shu biz O'zbekistondagi radiofarmatsevtik preparatlar ishlab chiqarish rivojlanishi bo'yicha ma'ruza qilishdi. Shu ma'ruzani qilishayotgan paytda men zalda o'tirgandim. Shu fosfor to'g'risida aytishganda yarmidan ko'pi 60% ishmadi, shuni yarmidan ko'pi O'zbekistonda ishlab chiqariladi deyishgan paytda yonimda Dmitrovgrad, Rossiyaning Dmitrovgrad shahrida NIAR degan institut bor. Naучно-исследовательский institut atomных reaktorov degan. Ularda bitta territoriyada 6 ta reaktor ishlab turibdi hozirgi kunda. Shuni bir xodim yonimda o'tirganda, Bersadik fosfor 32ni yarmidan ko'pi bizda ishlab chiqaradi qo'lini. Yo, bunaqa bo'lishi mumkin emas dedi. Biz ham chiqazamiz, biz ham eksport qilamiz dedi. Men aytdim, qancha chiqazasizlar? Desam 50 yuriy dedi. 50 yuriy dedi, bir oydan desam 1 yilda dedi. Dedim, biz bir oyda 100-120 yuriy chiqazamiz dedim, jimib qoldi. Haqiqatda ulardiki biznikini oldida hech narsa emasda, u 1 yilda chiqazganini biz bir oyda 2 barobar ko'p chiqazamiz. Talab bor. Bizni yodga, bizni fosforga talab bor. Ularda ham chiqarish mumkin shuncha, lekin chiqazayotgan yo'q, chunki chiqazgan bilan uni olish kerak edi. Nimaga biznikini ko'proq olyapti? Xuddi shu savolni o'sha yerda o'tirganda bittasi orqamdan o'tirib aytib qoldi. Arzon bo'lsa kerak-da, bularniki juda hammanikidan, o'shaning uchun ham shularni olsa kerak dedi. Holbuki hozirgi kunda bizni chiqazayotgan yod 125 dunyodagi eng qimmat hisoblanadi. O'sha NIAR ham chiqazadi. Ularda $650. Hech kim olmayapti 650 ga. $650 bir kyurisi. Bir kyuri yod 125 ularda chiqazayotgani $650. Biz $900 dan chiqazyapmiz. $900 biznikini olyapti. 80%ni olyapti. Bir yadro fizika institutining bir yillik eksporti $6 million. 5 million dollar shundan radiofarmatsevtik preparatlardan, taxminan 1 millioni kobalt 57 degan izotop mahsuloti bor. Bu sanoatda ishlatiladi ko'proq o'shandan. Umuman $6 million yaqin mahsulot chiqazamiz, 6 milliondan oshiqroq. Bu faqat eksporti, ichki bozordagilarda va boshqalarni hisoblamaganda eksportimiz o'zi $6 million. O'zi yoshlikda maktabdan fanlarga qiziqardim. Boshlang'ich sinflar tugab fanlar alohida bo'lishi boshlangan paytda birinchi 4 sinfda matematika boshlandi, alohida fan bo'lib. Algebra boshlandi, matematika edi unda hali. Juda matematikaga qiziqdim. O'tirib olish kitobni yarmini birinchi oyning o'zida hamma masalalarni, misollarni yechib o'tirib uyda ham faqat shu bilan shug'ullanib o'tirardim. Keyin 5-sinf bo'lganimizda geografiya boshlandi. Tabiiy geografiya shunaqa qiziqib ketdim. Shu Afrika, Janubiy Amerikani har daryosi, xalq yashaydigan qabila xalqlari yu o'sha daryolardagi ostonalari, sharsharalari, shularning nomlari hammasini yod biladi. Ko'z yumib rasmini chizib berish mumkin.
juda qiziqib ketdim. Undan keyin 6-sinfda fizika boshlandi. Fizika endi eng bir sevimli fanimga aylanib qoldi. Nafaqat o'qiyman, shug'ullanib o'tgan narsalarimizni hammasini qaytarib yurdim. O'sha paytda opam Toshkent davlat universitetining kimyo fakultetiga o'qishga kirishdi. Endi opam men uchun juda ham bir qadrli insonlar. Yoshligimdan shu butun meni o'qitib, o'rgatib yurgan. Ular kitoblarini olib qiziqib ko'rib qaradimda, organik kimyo kitobini ochib, hali kimyoni o'qishni boshlamaganmiz. O'sha haligi formulalar shunaqangi bir menga chiroyli ko'rindi ko'zimga. O'qib shularni o'rganishni boshladim. 7-sinfda kimyoni boshlagan paytimizda men o'sha kimyoni juda ko'p nimalarini yaxshi bilardim. Kelganimizda o'qituvchimiz ko'rdi, bo'lib, "Bularni qayerdan bilasan?" dedi-yu, bitta bilan o'sha kimyo to'garagiga olib bordi. Hammasi 9-10-sinf bolalar edi. Men 7-sinfda yosh bola. Mana shu ko'garida bo'ladi sizlar bilan deb kirib qo'yishdi. Shundan kimyoga juda qiziqishim ortdi. Lekin kimyo, fizika, matematika uchalasi baravar edi. Maktabda olimpiadalar bo'lardi. Hamma fandan olimpiada bir kunda bo'lardi. Bitta odam bitta fanda qatnashishi mumkin. Doim talash edi. Fizika o'qituvchimiz fizikadan borasiz deydi, matematika o'qituvchi qanaqa fizika, matematikadan borasiz deydi. Men aytaman, men yo'q, men kimyodan boraman. Shunaqangi qilib yurardik. Kimyodan olimpiadada shu shaharda birinchi o'rinni oldim, oblastda ikkinchi o'rinni oldim. Keyin o'sha shu kimik bo'lishim aniq bo'ldi. Juda yaxshi ko'rardim kimyoni. Men ham shu Toshkent davlat universitetining kimyo fakultetiga o'qishga kirdim. 5 yil o'qib, qizil diplom bilan tugatdim. Shu qizil diplom borlarga shu paytda Sovet davrida распределение, taqsimot degan narsa bo'lardi. Shu taqsimotda imtiyoz sifatida o'zlaring tanlab olasizlar, xohlagan joylaringni tanlanglar, shu yoqqa yuboramiz, taqsimot qilamiz deyishdi. Men bu yergani kimyo institutini tanladim. Endi u yoqqa boraman desam, bu yerda men o'zim Qo'qon shahridan kelganman, o'sha yerda tug'ilib o'sganman. Toshkent propiska vaqtinchalik o'qish davriga propiska qilingan edi. Shu ro'yxatga o'tilgan. U institutlar o'zida mana shu Toshkent shahrining propiskasi bo'lmasa ishga ola olmas ekan. Faqat Fanlar akademiyasining tizimida Yadrofizika institutida imkoniyat bo'lgan. Ishga qabul qilib, o'zini yotoqxonasiga propiska qilishgan. Shuning uchun shu yoqqa bordim. Borib u yerdan bergan keyin institutga ketmoqchiman, o'sha yerda ishlamoqchiman deb ruxsat so'rab borsam, ruxsat berishmadi. O'zimizda ishlaysiz, qolasiz. Bizga taqsimlangansiz, bizda ishlaysiz deydi. Yana u deb gapirganimda oxiri ketadigan bo'lsa, sud orqali qaytarib olamiz. Majbur qoldim. Nima deydi haligi? Yomon yo'qki, yaxshi tomoni ham bo'lmasa-da, netni xudo bezlaveradi. Mana shunchalik balki juda ham yaxshi bo'lgan bo'lsa kerak, bu yoqqa ketsam qanaqa bo'lardi bilmadim. Lekin mana men hech afsuslanmayman. Shu yadrofizikasiga ketganimga juda ham xursandman. O'sha yerda borib o'sha paytdagi Sovet ittifoqidagi yagona bo'lgan laboratoriya bor edi. Toza va o'ta toza moddalar aktivatsiya tahlili laboratoriyasi. Shu laboratoriyaga ishga qabul qilishdi. Shu laboratoriyada ishladim. Shu ichida Moskvada Vernadsky institutiga borib, o'sha yerda sirtqidan aspiranturada o'qib, o'sha yerda himoya qildim. Dissertatsiyamning nomi ba'zi bir o'ta toza moddalarni neutron aktivatsion tahlil usuli bilan yuqori oqimlik yadro reaktorida tahlil qilish. Aynan o'sha kimiyada o'qiganim menga ko'proq yordam bergani yadro fizikasi institutida kimiklar kam edi. Asosan toza fiziklar. Shunisini aytish kerakki, kimyo fakultetida biz 2 yil umumiy fizika o'tganmiz. Bir semestr nazariy fizika o'tganmiz, teoriya fizika o'tganmiz. Kvant mexanikasini o'tganmiz, kvant kimyosini o'tganmiz dars. Fizikadan ancha-muncha tayyorgarligimiz bor edi. Lekin fizika fakultetida bir soat ham kimyo fanida hech qaysi sohasidan dars o'tilmaydi. Shuning uchun ham fiziklarda kimyodan bilim deyarli yo'q. Mana bu neutron aktivatsion tahlilda
kimyoviy jarayonlar ko'p, kimyoviy ajratish konsentrlash usullarida aynan o'sha kimyo fakultetida kimik bo'lganligim yordam berib, demak ajratib olish boshlang'ich qismi, analiz qismi kimyo, o'lchash, nurlatish, g'alayonlantirish qismi fizika. Fizika bilan kimyoni birlashgan sohasida bo'lgan yo'nalish edi. Aktivatsion analiz degan, neutron aktivatsion analiz. Shu sohada ishladim. Birinchi radiokimik diplomi bilan kelganman O'zbekistonga. O'sha himoya qilgan paytimda aytishgan haqiqiy radiokimik degan diplomni olayotgan birinchi o'zbekistonlik grajdan deb aytishgan edi. Shunda keyin 40 dan ortiq moddalarni neutron aktivatsion analizini, tahlilini, usullarni ishlab chiqdim. O'sha institutda juda ko'p sohalarda, masalan, texnikada, metallurgiya sohasida ishlatiladigan namunalar, raketa texnologiyalarida ishlatiladigan namunalarni analizlarini ishlab chiqdik. Dorilarimiz ikkita yo'nalishda: tashxis qo'yish, diagnostika va davolash, terapiya. Ikkala yo'nalishda ham dorilarimiz bor. Texnika asosan tashxis qo'yishda bo'lsa, haligi aytganimiz 125 braxiterapiya deydi. Prostata bezining rakini davolashda ishlatiladi faqat asosan. Tashxis qo'yishda ham oz miqdorda ishlatilishi braxiterapiya. Braxiterapiya bu o'sha 125 izotopi kiritilgan kichkina ignachalar tayyorlanadi. O'sha ignachalar siydik yo'li orqali o'sha saraton bezi qilingan kasallangan joylar atrofiga qo'yib chiqadi. Aylantirib, o'sha ichidan turib, yoniga tegib turgan holda nurlatib, o'sha bezni o'ldiradi. Braxiterapiya bor O'zbekistonda ham. Mana Nano Medical Clinic bor. Talabalar shaharchasida joylashgan. Shu yerda joylashgan New Life Medical bor. Mana onkologik ba'zi klinikalardan braxiterapiya ishlatadi, lekin yotdiki emas, boshqa bilan ishlatishadi braxiterapiyani. Asosan mana shularda braxiterapiya bor. Asosan prostata beziga ishlatiladi. Ko'zni rakida ishlatiladi, o'smasida, oftalmologiyada. Mana shu terapevtik vositalardan foydalanish mumkin. Hozirgi kunda adashmasam 30 dan ortiq patentlarimiz bor, aynan shu izotoplar bo'yicha qilingan. Mana shu hali aytganim 5 ta yigit 5 ta patent yordamida himoya qilyapti. Undan oldin o'sha radiopreparat korxonasining direktori Abduqayumov 5 ta patent bilan u himoya qildi. Yana bir nechta himoyalar shunga patentlar asosida tayyorlanyapti hozir. Ularda hammasi o'zlari ishlab chiqqan texnologiyalar bilan o'zlari patentlagan. Tashqaridan sotib olayotgan texnologiyalar deyarli yo'q. Mana eng oxirgilardan bittasi hozir Lutetiy 177 izotopi asosidagi dori vositasini ishlab chiqardik. Buni vektorniy terapiya deyiladi. O'sha yo'naltirilgan, aynan o'sha keraklik joyga borib o'sha yerdan ichkidan davolaydigan. Bunda o'sha dori vositasi Lutetiy 177 izotopi hisoblanadi, nurlatib bezni nurlatib kuydiradi. Lekin asosan narsa o'sha Lutetiyni hali aytganimdek kerakli joyga olib boruvchi transport vositasi. PSMA degan bir organik kompleks bor. Bu prostat spesifik membran antigen deganini abbreviaturasi. O'sha prostata bezini raki va undan natijasida hosil bo'lgan metastazalarga sezgirligi juda yuqori bo'lgan modda. Mana shunga Lutetiy 177 izotopi tikiladi. Shuni keyin kiritgandan keyin u o'sha prostata bezinidagi rakka shundan natijasida hosil bo'lgan metastazalar organizmga qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, suyakda ketdimi u, jigarga o'tdimi, miyaga o'tdimi yoki qon limfa uzunlarida joylashganmi? Qat'iy nazar prostata beziniki metastazasi bo'lsa, o'sha yerga boradi, shuni ichidan o'sha yerda yig'ilib, uni kuydirib davolashni boshlaydi. O'zi o'sha transport vositasi bo'lib o'zi topadi.
Uni kiritishdan avval shuni galli bilan tashxis qilinadi. O'sha PSMani galli bilan o'tirg'izib, bu yarim yuzdori kichkina 1 soat, luteysiniki 6 kun. Uniki 1 soat, energiyasi ham kichkina, lekin ko'rib olishga ulgurib qolish mumkin. Uzoq vaqt ta'sir qilib turmasin deb galli bilan qilinadi, shu organizmga ta'sir ko'rsatmaslik uchun. U avval hammasiga borib ko'rsatib beradi. Bunday o'sha tanani ko'rsatgan paytda dog' butun tanasida hamma joyda qayerda shunaqa metastazalar bor. O'sha uni operatsiya qilib bo'lmaydi, butun tanasini kesib tashlash kerak. Kimyoterapiya shunchani o'ldirib tashlaydi o'zini ham odamni. Shunaqa paytda shuni kiritganda, keyin luteysiy bilan shuni qilsa, o'sha joylarga borib shuni kuydiradi va hozirgi kunda 92% dan 98% gacha samara beryapti. Mana shu. Diagnostikasi 1 soat, 1,5 soat bo'lishi mumkin. Uzog'i bilan davolash 4 oy, 5 oygacha bo'ladi. Bitta shu davolash uchun asosan 4 ta doza kiritish kerak. 4 ta doza orasida 2-3 haftadan 1 oygacha bo'lgan dam olish bilan 4 ta doza kiritiladi. Bizda hozir shu 4-5 oy ichida 4 ta doza kiritilyapti shu kasallarga. 2022-yili biz shuni registratsiya qildik shu dorini. Yetkazib berishni boshladik kasalxonalarga. Mana mendagi oxirgi ma'lumotim shu to'g'risida 23-yil dekabr oxiri, 24-yil yanvar holatiga da 50 ta bemorda ishlatildi. Shu 22-yilda oktyabrdan boshlab 50 ta kasaldan 92% tuzalib ketdi. 8 tasi vafot etgan, qolgani tuzalgan. Shularning ichida shunaqa kasallar bo'lgan, bemorni zambilda ko'tarib kelishgan, o'zi yura olmaydi. Ovqat yeya olmaydi, faqat venadan ukol qilib qilishyapti. Ovqatlantirishyapti. Og'riq shunaqa kuchaygan, bir kunda 3 martadan morfiy qilishadi. Butun tanaga metastazalar tarqalib ketgan. PSA miqdori 320 bo'lgan. Prostat spesifik antigenni miqdori. 1 oy shundan keyin 4 ta doza olgandan keyin u bemor o'zi bemalol yuroladigan bo'lib, ovqatlanadigan bo'lib, normalniy. 2 oydan keyin, ikkinchi dozadan keyin o'sha morfiydan to'xtatilib, normal sotsial hayotga qaytdi. Rahmatlar aytishyapti. Shunaqa dorini mana o'zimizda chiqayotganiga. Bitta tomoni shuki, shu dori 14-15-yillardan boshlab ishlatilyapti dunyo bo'yicha. Amerikada shuni bitta dozasi $70,000 ga yaqin. Biz faqat uni o'zimiz texnologiya bo'yicha olingan dunyodagi eng toza lutetsiyni o'sha PSMaga o'zimiz texnologiya bo'yicha biriktirib, dori qilib o'zimizda registratsiya qildik. Buni birinchi bo'lib biz ishlab chiqdik deb ayta olmaymiz. Bu bor edi, bu dori ishlatilardi. Biz shuni o'zimizda qo'llayapmiz, o'zimiz ishlab chiqazib. Haliga nimaga aytyapman? Amerikada $70,000, Yevropada, Germaniyada 25,000 dan 44,000 gacha bitta dozasi. Izraelda eng arzon ko'rganimiz Izraelda ko'rdik, $13,000. Biz 15 million so'mdan dozasini o'sha $70,000 15 million so'm. Hozirgi kunda 1300 dollarga yetkazib beryapmiz. Eng arzoniga nisbatan o'sha $13,000 Izraelga nisbatan 10 barobar kammiz. Meni o'zim bir necha marta intervyu berganman bu to'g'rida. Televizorda ham chiqqan. Juda katta rezonansga sabab bo'ldi bu. To'polon sabab bo'lyapti. Bu shunaqa dori bor ekan. Sizlar bizdan yashiryapsizlar deb odamlar bizga juda katta to'polon qilib kelyapti. Davay topib beringlar bizga deb deyishdi. Bu yerda haligidek noto'g'ri aytib qo'ydi deb o'zlaricha almashtirishganmi yo bilmay adashtirishganmi? Men bergan intervyuda olib boshqa bir sayt o'zi kichkina
15 minutlikdan 2 minutlik lavha qilishganda qo'yishgan. U yerda bu faqat prostata bezini rakini davolashda ishlatiladi degan so'z qolib ketgan. $1,5 ming taxminan dozasi degan so'zim o'rniga $1,5 degan menimchada yozsam yo kamaydim. $1,5 tekinga $1,5 ga dori bor ekan, nimaga bizga bermayapsan deb to'polon boshlangan. Endi hammaga rak kasal bo'lganlar rakni hammasini davolar ekan deb o'ylashgan. Keyin onkologiyadagilar chiqdi, bo'lmagan gap, ular PR qilyapti, yolg'on gapiryapti, unaqangi dori yo'q hech qayerda, rak hammasini bolaga topkurlar. Men hamma rakni davolaydi demaganman. Prostata bezi mana bu bizniki emas, butun dunyoda ishlatilayotgan dori vositasi. 18-yilda Avstraliya olimlari o'zini birinchi rasm fotografiyasini chop qilishganda jurnalda 8 ta bemorni fotografiyasini ko'rsatishgan. 16 ta foto turibdi. Chap tomonida oldingisi, o'ng tomonida o'sha dori ishlatgandan keyingisi. Buni ustida qizil tochkalarga to'lib ketgan butun tanasi, buni ustida hech narsa yo'q. Shu dori bilan davolagandan keyin 4 oydan keyingi holati deb turib 8 ta fotografiyani mana shunday qilib qo'ygan paytda shuni 18-yilda fotografiya goda deb nomlagan. Bizga ko'p murojaat qilishadi, qayerdan olsak bo'ladi doringizni, qanchaga sotasizlar? Biz bu dorini sotmaymiz. Haqqimiz yo'q aptekalarga sotishga yo o'zimiz sotishga. Faqat klinikalarga shartnoma asosida yetkazib beramiz. Radioaktiv bo'lgan dorilarni aptekada sotish mumkin emas. Faqat klinikada yotib o'sha yerdagina olish mumkin. Odatda bemorlar klinikaga yotgandan keyin, o'sha yerda tekshirishib, tashxis qo'yishgandan keyin, aniqlagandan keyin, agar mana shu dori ishlatilib shunga foyda beradi deb hisoblashsa, klinika bizga zakaz beradi. Shu kasallarni yig'adi va mana shu kuni, mana shu soatga shuncha doza yetkazib beringlar deb bizga zakaz beradi. Aynan shu kun shu soatiga yetkazib beramiz shuncha dozani. International Standard Organization bo'lyapti. GMP farmatsevtik vositalar uchun GMP standarti ishlatiladi. Hozir eng yuqori hisoblanadi. ISOmiz ham bor, GMPmiz ham bor. O'zbekistonda birinchi bo'lib biz GMP kiritganmiz. Keyin mana Xitoy o'z qo'shma korxonasi GMPni kiritdi. Mana shu GMP standarti bo'yicha chiqasamiz hozirgi kunda. Ishlab chiqarishimiz ISO bo'yicha oxirgi mahsulot GMP bo'yicha chiqadi. Doimiy ravishda tekshirib ham turadi. Kelib yilda bir o'sha haqiqatda o'sha talablarga hali ham javob beryaptimi yo'qmi deb tekshirib ketishadi. O'sha standart bo'yicha laboratoriyalar qayta qurilgan. Shu bo'yicha chiqariladi hamma mahsulotimiz hozirgi kunda. Endi hozir men aytgan oxirgi dorimizni ikkita klinika ishlatadi xolos. O'zbekistonda Nano Medical Clinic bilan endokrinologiya instituti. Biz asosiy ko'proq qismi mahsulotimiz Germaniyaga ketyapti hozir. Lekin u yerda u Germaniyadagi kompaniyamiz middle company deymiz. Boshqacha qilib aytganda dallol, posrednik. Undan keyin boshqa yoqlarga tarqab ketadi, tarqatadi ko'proq. Ko'p qismi shunaqa ularga ketyapti. Atak Yaponiyada, Xitoyda 3 ta kompaniyasi, Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada, Argentina, Braziliya, Chexiya, Vengriya hozirgi oxirgi bir necha yil ichida Birlashgan Arab Amirligiga ko'p miqdorda beryapmiz. Bu radioizotoplar yordamida bo'lmasa ham, lekin yadrofizikaviy usullarni ishlatamiz. Mana bir necha yil burun Farg'onada Global Textile klasteri bor katta. O'shalar bilan shartnoma asosida ularga bir necha gektar, bir necha ming gektar yer ajratib berishgan. Shundan taxminan 70 gektarga yaqinni bizga berishdi. Biz shu yerda tadqiqotlar o'tkazdik. Tuprog'ini tarkibini o'rganib, unga mikro'g'itlarni qo'shish, o'g'itlash, kasalliklarni aniqlash bo'yicha ishlar qildikda, shuni natijasida hosildorligi 20 ishladik. Vilt kasalligi bor paxtada.
O'sha vilt kasalligini biz aniqlaganmiz. 80-yillarda aniqlaganmiz buni. O'sha kasallikni kelib chiqishi marganis yetishmovchiligidan bo'lar ekan. Tuproqda marganis miqdori kamayib ketsa, shu vilt kasalligi chalinadigan bo'lar ekan paxta. Shuni aniqlaganmiz. Shundan biz aniqladikda o'sha yerda tuproqlarda qattiq marganis kam ekan. Biz unga shu marganis mikro'g'itlarini qo'shish yo'lga qo'ydik va yana biogomuslar ishlatib, boshqa qilib shu agrotexnikasini yaxshilash natijasida 20-25% ga hosildorlikni oshdi. Radiatsion испытательный laboratoriyamiz bor. Sinov laboratoriyasi bu shu respublikamizda ishlab chiqarilayotgan, unga import qilib kiritilayotgan hamma mahsulotni, oziq-ovqat mahsulotini tarkibidagi radioaktiv elementlarni aniqlab, norma darajasidan oshmaganligini aniqlab berib, shu bilan shug'ullanadi. Hozirgi kunda 510 ta xodimimiz bor institutda. Atom stansiyasi kerakmi, yo'qmi degan savolga menimcha javob aniq bo'lsa kerak. Albatta kerak. Nimaga? Mana birinchi atom stansiyasi O'zbekistonda qurilishi kerak deb quramiz degan birinchi qaror qabul qilingan 2017-yilda edi. O'sha paytga kelib chiqib fikr yuritadigan bo'lsak, 2000-yildan 2017-yilgacha ana shu 17-yilda ishlab chiqarishdagi O'zbekistondagi yalpi mahsulotini ishlab chiqarishni ulushi 2,5 barobar oshdi. Ilgari masalan asosan qishloq xo'jaligi bo'ladigan bo'lsa, endi sanoat ishlab chiqarishini ulushi 2,5 barobar 14% dan 33% gacha chiqdi. O'sha to'g'rida 17-yilga keldi. Ya'ni juda ko'p katta yirik sanoat korxonalari qurish boshlandi, mahsulotlar chiqarilyapti. Avtomobil sanoati, bir nechta katta yirik yengil avtomobillar emas, faqatgina yuk avtomobillar, avtobuslarga ishlab chiqarishni boshladik. Katta boshqa sanoat korxonalari qurilib, ishga tushirila boshladi. Ularga resurs sifatida yangi katta yirik elektr stansiyalar ishga tushirmadik. O'zbekistonda aholisi 91-yildan o'sha 17-yilgacha 2,5 barobar oshdi. 2 barobarga yaqin oshdi. 19 million bo'lsa, 34 millionga chiqdi. Aholining soni salkam 2 barobar oshyapti. Elektr energiyasini ishlatish juda ham keskin oshdi. Masalan, 90-yildagi bilan hozirgi taqqoslasangiz 10 barobar masalan televizorlar soni oshgan bo'lsa kerak. Bitta 4 ta uyga bitta xolodilnik bo'lgan bo'lsa, hozir bitta uyda 3 ta xolodilniki bor. Hammada telefonlar, boshqalar, elektr bilan ishlaydigan asboblar juda ko'payib ketdi. Ya'ni sarflash juda ko'paydi. Lekin ishlab chiqarish kishi boshiga 75% ga kamaydi. Elektr ilgari biz o'sha Sovet davrida O'zbekiston hududi 90-yil, 2000-yillar boshlarida ham energetik jihatdan o'ziga yetarli bo'lib bir qism biz eksport ham qilgan bo'lsak, sotgan bo'lsak elektr energiyasini. Hozirgi kunda import qilyapmiz, yetmayapti baribir. Katta bir yirik har xil mayda stansiyalar qurildi, qanchaydir rekonstruksiya ishlari qilinyapti, boshqa qilinyapti, lekin kardinalni o'zgartiradigan yirik bir energiya manbalari ishga tushirilgan yo'q. Mana bu quyosh, bir nechta quyosh stansiyalari tushirildi ishga, mana. Lekin ular sonlashgan energetika, shamol generatorlariga asoslangan o'sha energetikani ham rivojlantiramiz deyapti. Rivojlanyapti, qilinyapti, bular katta ishlar qilinyapti bu sohada. Lekin bular yetarli bo'lmayapti. Nimaga? Birinchidan miqdori shu yetishmovchilikni qoplanmaydi hozir. Ikkinchidan tashqi qanaqadir omillar, ta'sirlarga bog'liq bo'lib qolgan manba bular. Mana bir necha yil burun Germaniyada fevral oyida bir oy deyarli umuman shamol bo'lmadi, bulutli kunlar bo'ldi-da. Butun energetikasi quyosh bilan shamolga asoslangan Germaniyada bu elektr energiyasi kollaps paydo bo'lib qoldi. Fevralskiy sindrom degan termin ham paydo bo'ldi shuning orqasidan. Fevralskiy sindrom. Fevralda bo'lgan uchun elektr energiyasi. Endi shunda
nima qildi ular? Majbur bo'ldi. 4 barobar qimmat narxga birdan anaqa qilib, ilgari oldindan bo'lmagan shoshilinch qilib shartnoma bilan 4 barobar qimmat narxga Fransiyadan elektr energiyasini sotib oldi. Germaniya. Hammamiz bilamiz, Fransiyani energetikasini salkam 80% atom stansiyaga o'zlari atom stansiyasidan bosh tortdi. Fukushimadan keyin 11-yilda hamma stansiyalarni bekitib qo'ydi. Energetikaga shunaqaga quyosh bilan shamolga qiluvdi. Quyosh ham shamol ham bo'lmay qoluvdi. Majbur o'sha atom elektrostansiyasini investitsiya qilib, o'shanga pul to'lab, uni sotib oldi 4 barobar qimmatiga. Vahimada bu. Odamlarni tushunmasdan qiladigan vahimasi u uzoqda bo'lish kerak. Mana hozir Jizzaxda Haydarko'lda pastki janubiy qismi Tuskon ko'li bor. O'sha Tuskonni bo'yida quriladi deb qilinyapti. Men o'zim shaxsan borib o'sha joylarni ko'rib, o'shani kartaga tushirganman o'sha joyda. O'sha joyda tushirganman. Suv bo'lish kerak albatta. Hozir suv masalasiga ham kelamiz alohida. O'sha yerda quriladi deyapti. Shahardan oldingi punktlardan bittasi To'dako'lni bo'yida Buxorodan 30 kilometrda edi. Buxoroga yaqin 30 kilometr, 30 shaharning ichida qurilyapti deyarli. Chet davlatlarda. Masalan, Leningrad atom elektrostansiyasidan 6 kilometr joyda Sosnovoy Bor degan shahar bor. 200 ming aholisi bor bo'lgan. Bizning Chirchig'imizdan katta shahar. 6 kilometrda turibdi. U Leningrad atom stansiyasida 6 ta bloki bor. Ozmunchami? Hozir O'zbekistonda hamma energetikasiga yaqin bo'lgan energiyani ishlab chiqazadi. Novovoronejga aytsam, o'sha Voronej shahrini chegarasida joylashgan deyarli atom stansiyasi. Boshqalari ham Yevropadagilar ham Yevropani o'rtasida bo'sh joyda o'zi yo'q. Bo'lyapti. Uni qarangda, mana atom energetikasi 54-yilda birinchi atom stansiyasi Obninskda qurilgan bo'lsa, bu yil iyun oyida 70 yillik yubileyi bo'ldi. Katta men shu yerda qatnashdim forumda. Shu 70 yillik tarixining ichida 3 ta yirik avariya bo'lyapti. Bu 78-yilda Three Mile Island Amerikadagi uni bilmasalaringiz ham kerak, eshitmagandirsizlar unaqa avariya bo'lganini. Lekin eng yiriklardan bittasi hisoblanadi u ham. Ko'pchilik bilmaydi. Chernobil, Fukushima. Mana 3 ta yirik avariya bo'lgan atom stansiyasining tarixida. Shundan ikkitasini hamma biladi, bittasini deyarli bilmaydi. Birorta ham qurbon bo'lmagan, boshqa bo'lmagan. Mana shunda oladigan bo'lsak, hozirgi kungacha 900 tadan ortiq energetik reaktorlar qurilib, ishga tushirilgan. Hozirgi kunda shu yarmidan ko'prog'i 460 taga yaqini ishlayapti, qolgani to'xtatilgan. 900 ta reaktorning ichidan 3 tasida bo'pti 70 yil ichida. Endi ko'ringlar gidroelektrostansiyalar. Qancha avariya bo'lgan? Eshitganmisizlar shuni? Bilasizlarmi? Qanaqangi avariyalar bo'lgan? Masalan, 76-yili Xitoydagi Bayonsima degan nomi Bayonsida adashmasam, stansiyasida platina portlab ketgan paytda bir kun ichida 140 mingta odam o'lgan. 140 mingta. Suv bosib, yuvib ketib, qancha qishloqlar shaharni yuvib ketgan, qancha 100 ming gektar yerlari umuman yaroqsiz holatga kelgan, ekin bo'lmaydigan Xitoyda. Bitta avariyada. Butun agar atom energetikasini tarixini oladigan bo'lsangiz, u yerda nafaqat atom stansiyasidagi portlashlar yo avariya hisobiga, umuman uran qazib olish, uni qayta ishlash, yoqilg'i tayyorlash, AESni ishlatish, AESdagi avariyalar va hokazolar hammasini qo'shib, shuni ichida qanaqadir biror bir sabab bilan, shunga professional kasallik bilan o'lganlarni olib turib, haligi shu bir dona GESda bo'lgan avariyaga taqqoslaydigan bo'lsangiz, 1% ham tashkil qilmas ekan. Bizda-chi. Bunaqangi avariyalardan mingtadan ortiq qurbon bo'lgan GESdagi avariyalar 20 tadan ortiq. O'zbekistonda ham mana oxirgisi Sardoba. Vodoxranilishi. U ham endi masalan AESda ham
GESda ham asosan dambani portlashi natijasida, buzilishi natijasida suv bosib bo'lganda u ham. Boshqa narsa sabab yo'q. Mana shunaqangi issiqlik elektr stansiyalarida qancha avariyalar bo'lgan, qancha odam. Mana endi Chernobylda 86-yilda bo'lgan bo'lsa, aprel oyida. 18-yilgacha MAGATEni bergan xabari bo'yicha 357 ta odam vafot etibdi. 86-yilda 2017-yilgacha 357 ta odam halok vafot etgan. O'sha kasal bo'lib, haligi avariyani oqibatlarini yo'qotuvchilar, boshqalar o'sha paytda o'zida 35 ta bo'lgan. O'sha yili undan keyingilar shuncha yil ichida o'lib kelganlar shundan bo'ldi. O'shandanmi boshqadanmi ish qilib sabab o'sha yerda qatnashganlar shunaqa bo'lgan. Hozirgi kunda Fukushimada 0 bitta ham odam radiatsiyadan nurlanib halok bo'lgan emas. Ikkita o't o'chiruvchi halok bo'lgan xolos o'sha yerda. Lekin mana shu vahimasi shunaqa. Atom elektr stansiyasi hozirgi kundagi eng xavfsiz elektr energiya manbai hisoblanadi. Eng xavfsiz. Даже shu quyosh shamoldan ham xavfsiz hisoblanadi. Chunki shuni narxini 3dan 1 qismi uni xavfsizligini ta'minlashga hisoblanyapti. Shuning uchun bu bizga hozirgi kunda kerak. Xavfsizlik darajasi juda ham yuqori. Undan xavotir olishmasa bo'ladi. Mana 65 yildan beri biz reaktorda ekspluatatsiya qilyapmiz. Birorta bir hodisa yo'l bermagan. Endi bu nazariy jihatdan hisob-kitoblarda boshqa ancha oldin topilgan hisob kitob qilib ishlatiladi hamma joyda. Buni chegarasi yo'q, qaysi davlatda bo'lishini bizda ham ishlatishadi. Lekin shuni o'tda eksperimentda topib isbotlandi. Shu nazariy hisoblarsa bu endi hisob-kitoblarda ishlatiladi. Bunga asoslanib ko'p nazariyalar tuzilgan. Shu yangi zarralarni olishda qilinadi. Endi qaniki o'sha birinchi katta portlash paytida hosil bo'lgan zarrachalardan deb hisoblanadi. Shuni qayta tiklash kerak bo'lgan shu sharoitda qilib shu og'ir katta zarrachalarni to'qnashtirib shu katta portlash hodisasini imitatsiyasi sifatida o'sha yerda qilinganda shu bozorni ajratib olib ko'rsatib o'sha qayerda borligini isbotlandi o'tda faqat. Bunaqa yo'nalish bor. Aynan shu Mirzadik Yo'ldoshev tashabbuslari bilan 90-yilda fizika fakultetida yadro fizikasi, yadro texnologiyalari kafedrasi ochildi. Birinchi o'sha ochib, o'shanga o'zlari kafedra mudiri bo'lib ishlashgan. Biz direktor bo'lib ishlashgan paytlarida bir vaqtda o'zida Milliy universitetda bor. Bundan tashqari Texnik universitetda yadro energetikasi kafedrasi ochildi. Samarqand davlat universitetida yadro fizikasi kafedrasi va yadro fizika laboratoriyasi ham bor. Ishda ishlar olib boriladi, tadqiqotlar. Jizzax universitetida, Farg'ona universiteti, Andijon universitetida shu yadro fizika sohasida ishlar olib boriladi. Xususan mana shu atom elektr stansiyasini qurish fikri yuzaga kelib, shunaqa qaror qabul qilingandan keyin, kadrlar tayyorlash masalasi yo'lga qo'yilgandan keyin, mana institutimizning hududida Moskva fizika muhandislik instituti MIFIni filiali ochildi. Mana shu 19-yildan beri mana shu filial hozir ishlab kelyapti. O'zi birinchi выпускниклari o'tgan bir yil chiqarildi. 100 ta har yili 4 ta yo'nalish bo'yicha 25 tadan 100 ta mutaxassislar shu yerda tayyorlanyapti shu yadro fizikasi uchun. Endi hozir biroz qiyinlashyapti, chunki atom stansiyasida ishlaydi deb shunga mo'ljallab qilinganida hali stansiya yo'q. Endi hozir bir qismi shu qurilishlar bilan band bo'ladi, bir qismi stajirovkalarga yuborilyapti. Chet ellarga, mana Vengriyaga, Bangladeshga qurilayotgan atom stansiyalarida borib o'rganib stajirovka qilsa, keyin kelib o'zimizda shuni qurilishlarda shug'ullanadi deb
Bizni institutimizga mana o'sha MIFIni magistrantlaridan bitiruvchisidan 11tasini ishga oldik. Shunaqa qilib hozir ish bilan ta'minlanadi. O'zatim agentligi ularda qisman ish bilan ta'minlayapti. Chunki ular uchun asosiy kadrlari bo'ladi bular. Keyinchalik shularni hozir tajribga qilib o'sha qilib tayyorlanyapti. Xudo xolasa atom stansiyasi quriladigan bo'lsa, u kadrlarsiz qolmaydi. Biz bu sohada energetikamiz yo'q bo'lsa ham, atom energetikasi endi boshlayotgan bo'lsak ham, lekin umuman yadro texnologiyalari, atom texnologiyalari sohasida biz anchagina tajribaga egamiz. Hali aytganimdek, tinch maqsaddagi ishlatiladigan atom energetikasi bo'yicha katta tajribaga ega bo'lgan shu atom elektr reaktorlarini yaratish, ularni modernizatsiya qilish, ekspluatatsiya qilish va mana bizda yaqingacha 2 ta atom reaktori bor edi. Biznikidan tashqari Foton aksionerlik jamiyatining tarkibida atom reaktori bo'lgan. Shuni 15-yilda boshlab 2019-yilda butunlay buzib tekishlab ishlab chiqarishdan, ekspluatatsiyadan chiqardik. Demak, to'liq sikli, demak, uni ishlatish, modernizatsiya qilish, ekspluatatsiyasi va ekspluatatsiyadan chiqarish bo'yicha tajribaga egamiz. Hali aytganimdek, 125 deyarli O'zbekistonda ishlatilmasa, 131 yo'lda biz o'zimizda 6 ta klinikamizga yetkazib beramiz hozirgi kunda. Shu 131 ishlab chiqazamiz va uni asosida 8 ta ishlatishga tayyor bo'lgan har xil. Birinchi bo'lib ukol qilish bilan emas, venaga emas, ichib qilish mumkin bo'lgan kapsula ko'rinishida ham chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Shu dori vositalarini hozir shuni qilyapmiz, uni ishlatilyapti keng miqyosda. Ekspressdan qilamiz. Taxminan buni 70% dan ortiqrog'i eksportga ketadi, 80% ga yaqini. 20% eng ko'p O'zbekistonda ichida ishlatilayotgan, eng ko'p ishlatilayotgan izotoplarımızdan bittasi aynan yod 131, aynan shu qalqonsimon bez davolashda ishlatilyapti. Art and Science.